Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan internetda qanday qilib tovar sotayotganda aldanib qolmaslik va freelance'da ishlamoqchi bo'lganlar uchun 1-2 maslahatlar berib o'tmoqchimiz, ya'ni Lahatron saytida va Lahatron tovarlar haqida. Ko'pchiligimiz televizorda yoki Instagramda mana mana reklamani ko'rgan bo'lishimiz kerak. Bu endi как бы havo tozalaydigan, havoni namlantiradigan va havoni sovutadigan mini konditsioner. Hozirda bemalol Oldix'ga kirib ko'rsangizlar bo'ladi. 220 mingdan 490 minggacha sotilayotgan narsa. Endi bu nimaga olish maslahat berilmayapti? Men nimaga buni aytaman sizlarga? Boshimdan o'tkazganim uchun, ko'rganim uchun aytaman. To'g'ri, o'zim sotolmagan bo'lishim mumkin, lekin bunaqa saytlarni juda ko'pchiligini ko'rganman va ko'pchilik tanishlarim shularga ishonib, bunaqa mini konditsioner как бы olib, shunga ishonib qolishyapti. Yoz kunlarida albatta ko'pchilik konditsionerga 100 dollar, 200 dollar pul bo'lmasligi mumkin. Bu endi 220-dan 400 mingga tushdi. Bitta xonani muzlatib beradi deb o'ylab, ko'pchilik olib aldanib qoldi. Endi buni ishlash sistemasiga kiradigan bo'lsak, mana bu yonidan suv quyasizlar, o'sha suvi ichida o'zini qog'ozlari bor. Qog'ozlar suv shimib oladi va o'sha muzdek havoni orqasidan prosta ventilyator haydab beradi. Mana mana bunga o'xshagan qog'ozlar bo'ladi, suv kirib turadi va orqasidan ventilyator haydab beradi. Shu qiladigan ishi. Oddiygina namlantirilgan qog'ozani havosini haydab beradigan как вентиляторга o'xshagan narsa, lekin 2-2 kichkina joyi ham bu muzlata olmaydi. Bemalol mana narsa olishdan oldin adzevik.com degan sayt bor. O'sha yerga kirib, odzivlarni ko'rib, har bittasini o'qib chiqadigan bo'lsangiz, hech qaysi положительный narsa etmagan bular bu tovar to'g'risida. Shuning uchun ko'pchilik aldanib qoldi. Shu vaqtda hozir endi yoz fasli bo'lgani uchun ko'pchilik olib aldanib qolganiga ozgina maslahatlar berib, yo'l-yo'lini ko'rsatmoqchi edim. Agar shu tovarni o'zini narxiga keladigan bo'lsa, mana o'zini narxi 650 rubl, taxminan 8 dollar bo'ladi. Endi 8 dollar bunaqangi axlat uchun normalni narxda. To'g'risi, u xonangizni muzlatolmaydi, sizga bundan normalni muzdi havo ham bera olmaydi. Bundan ko'ra o'sha o'zimizda ko'pchilikda bor narsa konditsionerga pul yetmaydigan bo'lsa, konditsionerga pul yetmaydigan bo'lsa, tinchgina ventilyator olgan yaxshi bo'ldi. Bu hech narsani hal qilib bermaydi sizlarga. Mana mana bitta ko'rsatib qo'yilgan kichkina havoni, kichkina xona, keyin kompyuterda ishlaydi deb, bu hammasi shunchaki reklama oddiy. Mana mamti ko'rishingiz mumkin, oddiygina ventilyator ichida. U prosta korpus i через ток bilan ishlaydi. Bu ko'pchiligimiz aldanib qolgan narsalardan bittasi. Yana bitta narsa bor, bu pneumatik nima desa bo'ladi, massajor. Hozir hammada kichkina bo'lsa ham vendinglar ochib, mana shunaqa tovarlarni sotish ko'payib ketgan. Ya'ni hech narsani hal qilmaydigan kerak emas axlat tovarlar. Agarda shu narsa dostoyniy bo'lganda olsangiz arziydi. Misol uchun men bir mini konditsionerim agar o'zini pulliga dostoyniy va etgan narsasini qilib bera olganda shundoq ham uni klienti ko'p bo'lardi. Keyin men bunaqa yomon odzivlar yozishmas edi. Shunaqa narsalarga e'tiborli bo'lasizlar degan umiddaman. Chunki hozir ko'pchilikda ko'rganim uchun va 1-2 tanishlarim shu to'g'risida menga gapirgani uchun YouTube'dagi yoki bo'lmaganda mana kanalimdagi insonlarga bir maslahat berib qo'yish niyatda edim. Keyin agarda keyinchalik sizlar freelance kirayotgan bo'lsangiz, yana 1-2 narsani aytib o'taman. Bulardan bittasi bu FTC. FTC mana ko'rishingiz mumkin, 67% sizga oyiga pulingizni ko'paytirib beraman deydi. 67% sizga Jahon banki ham bera olmasa kerak, yana bilmadim. Ko'rinib turibdi, bu sayt
chiste piramida, ya'ni siz pulingizni oladi, undan bundan oladi, hammalarga tarqatib yuradi. 67% agar beradigan bo'lganda o'zi shu firmani o'zi shuncha komandasi bor ekan, ya'ni shuncha % bera olar ekan, ko'chadan yoki bankdan qarz olib bo'lsa ham shu tiki 67% qilib olib turib bankka kredit yo forsa bo'lardi-ku. Yo'q, unaqa qilmaydi. Bular prosta odamlarni aldab shu nima desa bo'ladi, piramida shaklida ishlab odamlarni prosta aldab kelaveradi. Shu saytlarga ham albatta ehtiyot bo'lishimiz kerak. Va keyin yana bitta narsa, ko'pchilik qizlar orasida mana bu NL Store degan narsa juda rivojlanib ketgan, ya'ni qanaqadir NL Store degan kompaniya deydimi yoki bo'lmaganda korporatsiya deydimi, o'sha ochilgan. Bu anchadan beri o'zini faoliyatini yo'qotib keladi. Bu haqida ma'lumotlar internetda to'lib yotibdi. YouTube ga kirib NL Store razoblachenie deb yozsanglar, juda ko'pchilik odam bularni o'zi razoblachit qilib bo'lgan, ya'ni qilayotgan ishi bo'lmag'on narsaligini isbotlab berishgan. Qanaqadir kokteyllar sotishadi, nima ozdirish uchun, ya'ni shirin narsa qanaqa qilib ozdirishi mumkin, o'zingiz o'ylab ko'ring. Mana energetika latte deb qo'yilgan, balansirovaniy energiya, bir narsa yozib tashlashgan. Kokteyl endi shu narsa ozdirar ekan. Bu hammasi bo'lmagan gap. NL Store, mana ishonmasangiz NL Store so'zini olamizda YouTube yozamiz. Ko'rishingiz mumkin. Video ketma-ket videolar mana. Nima tovar, nimaga u yomon, hammasi gapirib o'tishgan mana. Hammasi albatta faktlar orqali gapirib o'tirgan. Shuning uchun shu saytlardan ehtiyot bo'lishingizni tilab qolardim.